bizda amalda o'z ishlab turgan qonunlarimiz bor, tadbirkorlarni muhofaza qiladigan, o'shalarni qo'llab-quvvatlaydigan. Faqat unga rioya etilish masalasida turibdi. Davlat organlari tomonidan boshqalar bunga qanday rioya etilyapti? Biz shuni nazorat qilib o'zimizni qanaqadir fikrlarimizni, munosabatimizni bildirib borishimiz kerak, hisobotlarni eshitib borishimiz kerak. Alohida aytmoqchi edim, xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash masalasida hozir qonun loyihasi kirib kelgan Oliy sud tomonidan. Bu o'sha joylarda snos deb aytamiz. Ya'ni o'tgan yili biz saylovoldi platformamizda ham esinglarda bo'lsa shu masalani ko'targanidek, mana shu fikrlarni aytgandimki, aholini uy joyi bo'ladimi, tadbirkorni mulki bo'ladimi, umuman xususiy mulkni faqat sud tartibidagina buzilishi mumkin degan o'sha tizimga o'taylik degan masala qo'yilgandi. Mana hozir shuni bir yangi yechim ustida ishlanyapti. Nasib qilsa biz shuni bir loyihada aks ettiramiz. Endi man hozirgi mana kuni kecha maxsus komissiyani qarorlarini biz eshitdik, ko'ryapmiz va bizda bir qator o'zimizga yarasha savollar paydo bo'lyapti. Man hozir o'rtadagi mas'ullardan ham bilmoqchi edim, prezidentimizning maxsus hujjatlari qabul qilingan farmonlari va ana shu yerda tadbirkorlik faoliyatiga nisbatan qanaqadir ta'siri bo'ladigan cheklovlar, yangi tartibda o'rnatiladigan hujjatlar albatta savdo sanoat palatasi bilan kelishish shartligi va bu 3 oy oldin shunaqa muhokama qilinishi kerakligi va ularni fikrlarini hisobga olgan holda bu amalga kiritilishi lozimligi ko'rsatilgan. Endi maxsus komissiyani qarorlarini biz Lexus saytida ko'rmayapmiz. Normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunga asosan o'sha rasmiy manbalarda e'lon qilinmagan, o'zini rekvizitlarga ega bo'lmagan hujjatlarni biz o'sha hamma uchun majburiy deb atay olmaymiz deb belgilab qo'yganmiz. Lekin maxsus komissiya mana o'zining vakolat doirasida shunaqa hujjatlar qabul qilinyapti, lekin shu kungacha tadbirkorlarga alohida cheklov tartib o'rnatish masalasida ba'zilar uchun shunaqa qilish, ba'zilarga qilmaslik degan masalada bo'lmagan edi. Lekin mana hozir yuqorida mana shu sog'liqni saqlash vazirligimizning mas'uli gapirib o'tdiki, mabodo kimdadir shu aniqlanib qolsa kasallik, uni unga ketadigan xarajatlar shu tadbirkorni o'zidan qoplanadi degan narsa qoida belgilanibdi. Bu bizni amaldagi qonunlarimizga qanchalik to'g'ri keladi va buni sizlar o'sha savdo sanoat palatasi bilan boshqa bilan kelishganmisizlar yo'qmi? Chunki qo'shimcha tartib qo'yilyapti, bu yerda prezidentimizning hujjatlari bor, qonunlarimiz bor. Agar shunaqa tartiblar joriy qilinayotgan bo'lsa, nimaga bu unaqa hujjatlar rasmiy o'sha manbalarda berilmayapti, faqat Telegram kanallarida aylanyapti? Вот mana bizning savollarimiz bor, biz deputatlarni ham. Buni nafaqat bitta man, bizni o'sha ko'p deputatlarimiz ham bu savolni beryapti va biz bir narsani istaymizki, pandemiya sharoitida ham qonunlar ishlashi kerak. Pandemiya sharoitida ham qonunlar bilan muhofaza qilingan tadbirkorlar huquqlari buzilmasligi shart. Biz tarafdormiz shu kasallikdan tezroq qutulish kerakligini tarafdormiz. Lekin o'rtoqlar, mana bunaqa tartiblar qo'yayotgan vaqtida amalda bo'lgan qonunlarimiz qanchalik rioya qilinyapti va Adliya vazirligidan agar bo'lsa yaxshi bo'lar, mutaxassislar ekspertizadan o'tkazganmisizlar o'zi buni, yo'qmi bu hujjatlar, bunaqa tartiblarda? Yo bundan ko'z yumib turamizmi? Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 291 moddasida aniq belgilab qo'yilgan. Epidemiyaga qarshi chora bo'yicha qo'llaniladigan bo'lsa, avtomobil jarima maydoniga qo'yilmaydi, u ko'rsatilmagan 54 modda bo'yicha. Lekin amalda hammasini yo'q, boshqa deb anaqa qilib keldik mana. Joylashtirib boshqa qilib. Butun insonning huquqi buzilyapti. Buni aytsangiz, siyosatga qarshi, boshqaga qarshisan degan gaplar ketyapti. Bu bo'lmagan gap. Mana sudlarimiz belgilab berdi. Yo'q, 54-chi, ya'ni karantin qoidasini buzganlik uchun jarimaga tortilgan fuqaroning avtomobili majburiy ushlab turilmaydi deb. Sudlar aytyapti buni. Qonun chiqaruvchi organ aytyapti, lekin marhamat, qolganlar ham mas'ullar bunga rioya qilishi kerak. Biz O'zbekistonni xalqaro reytingini oshirish masalasida prezidentimiz hujjat qabul qildi. Biz reytingni oshirishimiz kerak va reytingni oshirishni asosiy yo'li bu qonunlarga so'zsiz itoat qilish haqida gap ketadi. Fuqarolarning huquqlarini himoya qilish haqida gap ketadi. Shuning uchun men hozir Sog'liq qo'mitasidan vakilidan ham mana shu yerda o'tirgan mana Sog'liqni saqlash vazirligining vakilidan ham iltimos qilgan bo'lardim, shu masalaga iltimos izoh berib o'tinglar. Tadbirkorlarga nisbatan bunaqa qo'shimcha majburiyat yoki cheklovni o'sha qo'yilayotganda bizni amaldagi qonunlarimizni qanchalik hisobga olgansizlar,
qanchalik bular o'rganilgan. Shu jumladan prezidentimizning farmon qarorlari qanchalik